Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Beruniy fitness obunachilari, hurmatli obunachilar. Beruniy Avtosalonidamiz mana. Ko'pchilik obunachilar netdi bildi, yangilik bo'lib qolishi mumkin. 30-31 1 deb turdilar. Hurmatli obunachilar, mana shu hafta yangilik bo'lishi mumkin deb aytadilar. Ya'ni shartnomalar ochilishi mumkin deb aytadi. Kobalt sentra. Yana qaysidir mashinalarga to'shni ma'lumot hech kim bera olmaydi hozircha. Hali zavoddan bilmaydi o'xshaydi, bilmayman, kim biladi, kim bilmaydi. Atak bular, bu yerdagilar hech kim bilmaydi. Hozircha registratsiya etyaptilar, hurmatli hozir registratsiya etib qo'yaman deb umidvor bo'laman desangizlar. Bular ekan mana. Ko'pchilik odamlar registratsiya etdi deb aytadi. Tolka registratsiya etyapti ekanlar. Abu Malibu, but I'm going